Salom do'stlar, sizlar bilan Kamron Vlogs. Bugun men sizlarga dunyoning eng boy odamlari va ularning kompaniyalari haqida ma'lumot berib o'taman. Qani bo'lmasa biz boshladik. Francois Beytancourt Myers. Mablag'i 57,7 milliard dollar. Fransuz tadbirkor Francois onasi Liana Beytancourt vafotidan keyin 2017-yil sentyabr oyida 39,5 milliard dollar meros oldi. L'Oreal aksiyalarining 33% unga qarashli. Beytancourt jamg'armasining asoschilaridan biri Schuller, uning bobosi Yevgeniy Schuller nomidagi tashkilot. L'Oreal asoschisi. Har yili tashkilot iqtidorli yosh olimlarga pul mablag'lari beradi. Tashkilotning yillik byudjeti 250 million yevroni tashkil etadi. Ularning 55% ilmiy tadqiqot va ta'lim loyihalariga, 33% gumanitar va ijtimoiy sohalarga, 12% madaniyat va san'at sohasidagi loyihalarga ajratilgan. Larry Page. Mablag'i 58,8 milliard dollar. Larry Page Google qidiruv tizimining asoschisi. Sergey Brin bilan birgalikda. Page Google Alphabet bosh kompaniyasining bosh ijrochi rektori. Page Google'ning eng mashhur havolalar reytingini tuzish algoritmi bo'lgan PageRank'ning ixtirochisi. Page 2004-yilda Marconi mukofotiga sazovor bo'lgan. Carlos Slim. Mablag'i 61,4 milliard dollar. Carlos Slim birinchi farovonlik darslarini erta bolalikdan olgan. Ota har bir bolaga daftar berdi va xarajatlari va daromadlarini yozishni o'rgatdi. Keyin ular birgalikda notalarni ko'rib chiqishdi va ularning har birining holatini tahlil qilishdi. Ushbu oddiy qoida tufayli Don Julian Slimning bolalari o'zlarining moliyaviy mablag'larini boshqarish va boylikka erishishni o'rgandilar. Carlos 1961-yilda Meksika Milliy avtonom universitetini muhandislik diplomi bilan tugatgan va 1965-yilda 25 yoshida u o'zining kelajak imperiyasi Grupo Carso qurishni boshladi. Ayni paytda u Meksikadagi eng boy odam bo'lib, 200 dan ortiq kompaniyalarga egalik qiladi. Larry Ellison. Mablag'i 68,2 milliard dollar. Larry Ellison amerikalik tadbirkor, asoschi, Oracle korporatsiyasining direktorlar kengashi raisi va texnologiya direktori. Oracle sobiq direktori, NetSuite'ning eng yirik aksioneri, boshlang'ich tashkilot, Salesforce saytiga investor. Amancio Ortega. Mablag'i 70 milliard dollar. Amancio Ortega tadbirkor va Inditex'ning sobiq prezidenti. Kompaniya 77 mamlakatda 5000 do'konga ega. Bundan tashqari Ortega Florida, Madrid, London va Lissabondagi ko'chmas mulkka, gaz sanoati, turizm va banklarga investitsiya kiritgan. Futbol ligasi va raqobatbardosh maydonda o'z ulushiga ega. 2009-yil oxirida Ispaniya Tashqi ishlar va xalqaro hamkorlik vazirligi Amancio Ortega faxriy xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirladi. Mark Zuckerberg. Mablag'i 72 milliard dollar. Mark Zuckerberg amerikalik dasturchi, internet texnologiyalari bo'yicha tadbirkor, Facebook ijtimoiy tarmog'ini ishlab chiquvchilar va asoschilaridan biri. Warren Buffett. Mablag'i 87 milliard dollar. Warren Buffett amerikalik tadbirkor,
dunyodagi eng yirik va taniqli investorlardan biri. Insoniyat tarixidagi eng katta homiy. 2010-yil iyun oyida Baffett o'z boyligining 100%dan ko'prog'ini yoki 97 milliard dollarni 5 xayriya jamg'armasiga xayriya qilganini e'lon qildi. Mablag'larning katta qismi Bill va Melinda Gates rahbarligidagi jamg'arma ixtiyorida edi. Ushbu harakat insoniyat tarixidagi eng saxovatli xayriya aksiyasiga aylandi. Bill Gates mablag'i 106 milliard dollar. Bill Gates amerikalik tadbirkor va jamoat arbobi, filantrop asoschilaridan biri va Microsoftning avvalgi eng katta aksioneri. 2008-yil iyuniga qadar u kompaniya rahbari edi. Lavozimidan ketganidan keyin u direktorlar kengashining ijro etilmaydigan raisi lavozimida qoldi. Shuningdek, u Bill va Melinda Gates xayriya jamg'armasining ham raisi. Berkshire Hathaway direktorlari kengashi a'zosi, Cascade Investment kompaniyasining bosh direktori. Bernard Arnault mablag'i 107 milliard dollar. Bernard Arnault fransuz biznesmeni, Louis Vuitton Moët Hennessy kompaniyalar guruhi prezidenti, sayyoradagi eng boy odamlardan biri. Bernard Arnault ko'p yillar davomida Fransiyaning eng boy odamlaridan biri. Hozirda biznesmen bu investitsiyalar hali unga unchalik foyda bo'lmaganiga qaramay, internet korxonalariga faol ravishda sarmoya kiritmoqda. U o'z biznesini pul evaziga qilmasligini da'vo qilmoqda. Iyun oyida Arnold boyligi birinchi marta 100 milliard dollardan oshdi va u Gates va Bezosga qo'shilib reytingning kuchli uchligiga kirdi. Bir oy o'tgach, Bloomberg Billionaires Index ma'lumotlariga ko'ra, u Gatesni o'rnini vaqtincha egallab oldi. U milliarderlar yettiligi tarixida birinchi marta ikkinchi qatordan joy olgan Bill Gatesni pastga tushirib yubordi. Jeff Bezos mablag'i 112 milliard dollar. Jeff Bezos amerikalik tadbirkor, Amazon.com rahbari va asoschisi, Blue Origin aerokosmik kompaniyasining asoschisi va egasi hamda The Washington Post nashrining boshlig'i.